بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم كان صلى الله عليه وسلم يحرص على مجالسة زوجاته ومؤانستهن كل يوم شيخ مناجد حفظه الله أيتدلر پیغمبر صلى الله عليه وسلم أيالله بلان suhbatlashib o'tirishga va ular bilan go'zal muomalada bo'lishga har kuni haris bo'lardilar. Muanasa ya'ni ular bilan bir dardlashishga haris bo'lardilar. Fa'an ibn Abbas radhiyallohu anhuma qol kana Rasulullah sallallohu alayhi va sallam idza salla subha jalasa fi musallahu va jalasa an-nasu hawlahu hatta tatlu'a ash-shamsu ثم يدخل على نسائه امرأة امرأة يسلم عليهن ويدعو لهن فإذا كان يوم إحداهن كان عندها پیغمبر صلی الله علیه و سلم ابن عباس айтадылар پیغمبر صلی الله علیه و سلم بامداد намазын оқысалар отырған намаз оқыған жайларда отырардылар ва адамдар хам атрафида отырар еді хатта инки қуяш чыққанға қадар яғни узатны sunnatlaridan biri bo'lgan ekan, duo qilib o'tirar ekanlar zikr qilib quyosh chiqqunga qadar. So'ngra ayollariga birma-bir kirib chiqar ekan, ya'ni har bir ayoliga birma-bir kirib chiqar ekanlar. Ularga salom berar, ularni haqqiga duo qilar va agarda ularning qaysi birini kuni bo'ladigan bo'lsa, o'sha kuni qoladigan kuni bo'lsa, uning huzurida, uni uyida qolardilar deb aytadi. ففي كل يوم مع اول النهار له مرور على زوجة من زوجاته صلى الله عليه وسلم للسلام عليها والدعاء لها وهر kunda kunduzini avvalida uzoqni ayollarini albatta bittasini oldidan o'tishligi bor edi salom berish uchun va unga duo qilish uchun va fi akhir an-nahar kunduzini oxirida esa yujalisuha ana osha qaysi bir ayolni uyda qoladigan bo'lsa osha ayoli bilan birga o'tirar jalsatan shunday bo'lib o'tirishda o'tirar ekanki yuhadisuha fiha unda u bilan suhbatlashib o'tirar ekan va yuanisuha uns ya'ni dardlashar ekan fa ana oishata radhiyallohu anha oisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadi qolat aytdilar kana rasululloh sallallohu alayhi va sallam idzan sarafa min al-asr dakhala ala nisa'ihi fayadnu min ihdahun rasululloh sallallohu alayhi va sallam asr namozidan o'qib bo'lib orqasiga qaytsalar ayollariga kirar ularning birlariga yaqinlashar edi yaqinlashar edi degani ya'ni orqasidan aytadilar shayx munajjid fayadunu min ihdahunna al-muradu bihi at-taqbilu wal-mubasharatu min ghayri jima' ya'ni romantika jimo qilmasdilar lekin boshqa yaqinlashib shariatda sharm yo'q ayollariga mubashara qilib quchoqlab öf koyarkenler. Kala ibn Hacerin rahimahullah, ibn Hacer rahmatullahi aleyh aytadeler. Ellezî kâne yaka'u fî evvelin nehâr selamun ve du'a'un mehdun. Kündüzün evvelde kıladığın işi fakat salam veriş, dua koyuş idi. Halas. Fakat dua koyar, salam verip kıladı. Ve ellezî fî ahirihi kündüzün ahirrağıdaki kıladığın işi ise birge oturuş, dertleşiş ve sohbetleşiş idi. Dip etkenler. وقالت عائشة رضي الله عنها عائشة رضي الله عنها aytadilar قل يوم إلا وهو يطوف علينا جميعا ko'pincha uzot bizlarni hammamizni tavof qilardi hammamizni aylanib chiqardi fayadunu min kulli imra'atin min ghayri masisin hatta yablugha ila allati huwa yawmuha fayabitu 'indaha yani min ghayri masisin jamoa qilmasdan har bir ayolga yaqinlashardilar hattoinki qaysi birini kuni bo'lsa uni huzurida tunab qolardilar. Va innama kana yaf'alu zalika ta'nisan lahunna. Bu ishni qilardilar, ya'ni ayollariga, ya'ni har kuni ziyorat qilib bu ishni qilardilar, ularni bir qalbiga xursandchilik kiritish uchun, xursand qilib qo'yish uchun. Va tatwiban li qulubihin hatta yanfasila anhunna ila allati huwa fi yawmiha va yatrukuha tibatal qalb. To qaysi birini kuni bo'lsa o'shani oldiga borgunga qadar ularni har birini ko'ngli xotirjam holda qoldirardilar. فكان نساؤه لا يفقدنه ايالله رؤوساتنا قدر بكم اسده
Yani yokat koyuşmasa da her günü görüşerdi. Bal yarawnahu fi kulli yawm. Her günü görüşer idi. Fa ayna hadha mimman yahjuru zawjatahu. Yani işara qaryatlar ibn Şeyh Munajjid. Endi ayolini hajr qilib tashlab qo'yganlar qayerda? Va yatrukuha al-ayyama wal layali bal ash-shuhur. Kullab kechalar, oylar ayolini tashlab qo'yganlar qayerda? Ayollarini, ya'ni uylanmoratda ikkinchiga, uchinchiga qochib yuraveradi ulardan bekinib. Adolat qilolmaydiganlar qayerda deb shunga ishora qilyapti. Endi adolat qilolmaslikni o'tgan safar ko'pgina sabablarni ham aytib o'tdik. Alloh taolo jamiyatimizni o'zi isloh qilgan bo'lsin. Va minan nasi man yujalisu ashabahu kulla yawm. Odamlardan birodarlari bilan har kuni o'tiradiganlar bor. Va yasharu ma'ahum ila waqtin mutaakhir. O kechgacha vaqtgacha ular bilan birga bedor o'tkazadiganlar bor kunlarini. حتى اذا عاد الى البيت كان قد استفرغ جميع طاقته uyga qaytgan paytda hamma quvvatini sarflab bo'lgan bo'ladi hamma nervlarini sarflab bo'lgan bo'ladi waqad nama ahlihi una ahli esa undan pushaymon bo'lgan bo'ladi falaqiya bi nafsihi ala firoshihi va yanam o'zi bilan o'zi ko'rpasini zo'r topalardi aliga va ba'zi bir nimalar bor-ku ko'rsatuvlar siz cholgan abonent yetib kela olmadi degan ya'ni u degani و اطرافتی که آدم داری که اونم وقت خواه میده بارم جایه نزارو سورو تاپ بالد دیابدی یعنی چرچه گندن جایه نزارو تاپ بالده بری ویدیو کری گندن تلیفون کلی بیرده کلی بیرده لیگه آدم چرچه تلیفون آده گیت کلی همسته خلاب بالده یرم یلده که این آخر نشنه خنگی بر کری گلی تو گیتشه ده سیز چالگن ابنند یت کلی آمده دیب شنگو شنگن یعنی شنگ آدم دارم بار دیابده ده چرچه to'g'ri yotog'iga kirib boradi uxlagani quvvatini charcha hamma nervini sarf qilib bo'lgan bo'ladi deydi va hadisun fihi dalilun ala annahu yajuzu lirajul ad-dukhulu ala man lam yakun fi yawmiha min nisa'ihi wa at-ta'nisu laha wal lamsu wat taqbil hadisda dalil bor kishi uchun uni kuni bo'lmagan ayoliga ham ya'ni shu navbati bo'lmagan ayoliga ham kirib borishligi u bilan suhbatlashishligi o'rni kelsa shu o'ynashib o'pishishligi bu hadisdan dalil foyda o'laroq olinadi deydi. Va fihi bayanu husni xuluqihi sallallohu alayhi vasallam va annahu kana khayran nasi li ahlihi. Yana bu hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning go'zal xuluqini bayoni bor. U zot odamlarning eng yaxshisi edilar ahliga. Eng yaxshi muomalada bo'ladigani edilar. واما في الليل فربما اجتمعنا في بيت واحدة منهن tunda esa onalarimizni hammasi gohida bitta uyda to'planishardi fayatinahunna hammasi bittasiniki jamlanishar va yuhadisuhunna payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zlari kelib turib o'sha ayolnikiga hammasi bilan gaplashib o'tirardi hammasi bilan dardlashardi Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi qol kana lin-nabiy sollallohu alayhi vasallam 9 niswa payg'ambar sollallohu 9 ta ayoli bo'lib فكان اذا قسم بينهن لا ينتهي الى المراه الاولى الا في 90 پیغمبر علیه السلام 9 تا ایال بولب اگر ده اولارنی آراسیده تقسیملسالر برینچی ایالیگچه یتیب کلمسیدی الا شو 9 تا او دیگانی همسینی بیر کچده ایلانیب چیقاردیلر فكن یجتمعن کل لیله فی بیت اللتی یاتیها او زات قوردیگان خانادانده هر کچه همه ایاللری جملنیب اوتیریشار اکن Yani qaysi bir nechada farzand qoladigan bo'lsa, kelib turishar ekanda suhbatlashib bo'lishib, payg'ambar ular bilan gaplashib, ularga suhbat o'tkazib bo'lganlaridan so'ng, har birlarini uylariga kuzatib qardilar va o'zlari ana o'sha navbatidagi ayolnikida qolar ekanlar. Wa qad kana an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ma'a kathrati mashaghilihi wa 'idami a'ba'ihi yasharu ma'a zawajatihi wa yu'nisuhunna va yastami'u minhunna li tara'if al-akhbar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shuncha ishlari ko'p bo'lishiga qaramasdan, hayotiga qarasangiz, jihod, g'azovat, siyosat, qo'mondonlik, odamlarni boshqarayotgan, namozga o'tayotgan, ta'lim berayotgan, hayotida shuncha mashg'ul bo'lgan ishlari bo'lishligiga qaramasdan, ishlarining buyukligiga qaramasdan, ayollari bilan birga tunlarini bedor o'tkazar, ular bilan suhbatlashar va ulardan qiziq-qiziq xabarlarni eshitar ekan. Oysha onamizdan qiziq xabar eshitar ekan, Sofiya onamizdan, Ummu Salama radhiyallohu anhodan fikrlarini bilar ekan, ulardan qiziq-qiziq xabarlarni eshitar ekan. Faqad haddasat Aisha radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bi hadisi Ummi Zar'in wa huwa anna 11
11 امرأة تعاهدنا وتعاقدنا ألا يكتبن من أخبار أزواجهن شيئا. فوصفت كل واحدة زوجها فكانت أحسنهن وصفا لزوجها وأكثرهن تعدادا لنعمه عليها زوجة أبي زرع. عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أم زرع ديجان حديث نأتي بيرجن كان وو فأم بيت عيال في عمر سلم هم بيت عيال هم ما سأزرع أحد لشكنه كان بيتن تدشكنه كان إيرلردن بران نحسن يشر نسل كلاري في عمر سلم دان بران نحسن بس يشر مي مزدب أحد لشكنه كان هر بر في عمر سلم يا أوز بريجن نسل دان سبطل بيرر و اولار هم مثلا ایریگه سپتلا برشته این گزل و ایرانه اونجا کهیان یخشیلیکلرانه ایسلشته این گزلره بولشگهن دیده. قالت عایشه، عایشه رضی الله عنها ایتدلر، فقال لی رسول الله کنتو لکی که ابی زرعین لی امی زرعین. پیغمبر علیه السلام عایشه رو دیده که نگن من سیزگه ای عایشه ابو زرعنه ام زرعگه بگندیک من یعنی او دیگه ابو زرع دیگه ایرکی بگن کن اون مزرع گه ابو زرع خنده یهش معامله دا بگن بسه میانسه همین همسی دیگه شون دیمانده پیغمبر اسلام از درانه آشان هم بزگی التفات لارنی کرسد کنه کلر. فلا بد للزوجی من ان یخصص وقتا للجلوسی مع زوجته لسماع حدیثها و مؤانستها. دیمک ایرکی کشه عیاله بلن برگه اتره دیگه بر خاص وقت نکرش لیگه کریک اونه سوزن ایشت کنه او بلن دردش کنه و کب عیاله بگن کنده ایرلردن شکایت کنه شدیده چونکی اولاردن بره کنی بلن اشته بولاد گاه خودا تونده اویگه خیتت ده تلویزورنو آلده ده اوترده تا تونده یرمه گیچه اویگه خیت کنده هم دیده تلویزور تک ده اوتره ها آورده ایار یه خراب کویمید ایار ما باده گپرسه گپله بارو چای دمله دیده بولده شنان گپله باره ایار به دردن ایت مخشب بسه هم چای دمله دیده کسان باش کشم مشغول خب کرده تلویزیون کار وتره و رادیو انگلی این خاطر کنده بسه که برکم تلفن کار تر و راده این بود کب چیلی دم آم باسه خاطر کنده بلکه هم معیارلر شنا که شکایت خسته کرده تلفن لردن بعد مثلا کنده شنا کسان گنده کسان سکره ایر لرنه یا که مثلا تلویزیون لردن شنا که یک کسان سکره بو خاطر که کنده دیده لر شیخ مناجد مو لردن برای بب کالد تنده خیت هد و کیچ کرده کیچ از یه نه تنده یار مگه چه تلویزیون تاگه دوتر هد او عیار کشته بوتر هد ایرنه سنگره کیله داده یا تا آقایی چرچگه هم حالده کپ کارده خود دبر اولکسه دی اخری دیده فینامو کل جیفتی خود دبر اولکسه دی اخری دی تیتری زیم است یعنی چرچگه هم حالده اخری دی و ربما نامه و ریموتو فی یده گاه خودشون دیلر بولده اخری دی اناشه جهاز کلده کارده تلفونی هم کلده اخری کارده ولا یبالی بی زوجته المسکینه بیچاره یالگه خرمیده هم وقد تجد بعضا من رجال الأعمال جالسا بين أوراقه حتى في البيت. حتى بعض بر كشلرنا دولة عدم لرنا يود أخلاق أن نكرس تكملت لنا رسول الله قرأت ديد قاقص لنا رسول الله فيرجع من مقر عمله إلى بيته تو إشدن تور ويكي كان بولاد يوده من أشه خب چلا خب كتير إشلرنا خلا بخلاق قرأت فيكون الدوام الثاني له في البيت بعد ما صار إشنا دوام يوده بولاد اهلی سه اون کتب رو راده دائم یه حیات شو بلاد و مع وسایل الاتصال الحديثة يستطيع المرء أن يبقى على اتصال مع زوجته دائما. حاضر که تلفن دیگه نرسه بار دیده بو تلفن بلن یکی کشه عیال بلن دائما ملاقات بو سه بلاده من خلال الرسائل هیچ بابا دیگه نه حتیاز کتب ترسه بلاده بابا دیگه نه تلفن کتب ترسه بلاده فالاتصال للاطمئنان على زوجته بو باغلانب ترشلیک تلفن کپویشلیک عیال گه خاطر جملیک نه بیراده. ایرکی که هم حتی جملیک نه بیراده. قد لا یکلیف که اکثر من دقیقه واحده تین. گاه خدا بو نرسه بد دقیقه بیراده. بر مینوت که وقت صرف کلاده. ولکنه یعنی عند زوجتی الکثیر و الکثیر. مناش بر مینوت بریان وقت مز دیدلر عیاللر نه نزده ده بو کت تا وقت کت تا اعتبار ده قرارده ده ده بایدی ابت اصل ده بو موضوعنه ایرکیکلر مز نقش عیاللر اشتدی که موضوع بابتوزه حقیقتا هم erkaklarni bu kamchiliklari ayollari borasida ularga vaqt ajratmasliklari holidan xabar olmasliklari hozirgi kundagi hamma ayollar shu qaysi bir ayoldan so'rasangiz hamma ayol hikmatli bo'lib ketgan hozir gap ustas bo'lib ketgan hammasini dardi bitta shikoyat eri unga e'tibor qilmayotgan eri unga kam e'tiborli bo'lib qolgan hamma ayol shu e'tibor bersa bo'ldi deydi ba misol u ayollarga boshqa narsa kerak emas deydi
e'tibor berilsa ba'zi ayollarga keyin boshlanadi uni dardi. Ichidagi hamma dunyosini to'kishni boshlaydi. Tabiiyki, unda ham shu narsadan bezigandan ham bo'lsa kerak ko'p erkaklar ayolidan fikr so'ramay qo'ygan, fikrini so'ramay qo'ygan. Nimaga? Xos so'rasam deydi, hamma yo'l barbod qiladi deb turib, hamma ichidagi dunyo dardini to'kib sochadi deb turib. Ha, bu ham bo'lsa dindan yiroqlik bo'lsa kerak, ayollarimizni dindan yiroqlashib ketganligi va biz bu bunda ham erkaklarning aybi bor. Erkaklar har kuni kelib ayoliga dindan saboq o'tmaganligi. Ularga bir diniy fikrlar berib, fikrini ochib, hozirgi kunda tarjimalar ko'p. Mana oddiy Shayx Muhammad Sodiq Muhammadovni hadis va hayot kitobi bor. Qarang, ichiga chakana hadis bor, chakana hayotiy ma'nolar bor. Shuni har bir erkak ayoliga vazifa o'laroq berish kerak. Birinchi mujalladan ochib, keling birga o'qib chiqamiz. Meni balki vaqtim bo'lmasligi mumkin, lekin siz har kuni o'qing. Sizdan so'rayman, mana joydan mana bu joygacha o'qib qo'ying. Kelganda men sizdan so'rab olaman, nima o'qiganligingiz. Buning ichida ham e'tibor bor, ham ilm bor, ham xonadonga xotirjamlik bor. Bunday ilm o'qib turgan ayoldan yomon gaplar chiqmaydi. Farzandlariga, nabiralariga faqat yaxshi gaplarni gapiradi. Bo'lmadi yoki bo'lmasam erkak o'zida qancha Qur'on ilmi bor, ayoli agarda o'zichalik bilmasa, bilganicha Qur'ondan ta'lim berish kerak bo'ladi. Mana men mancha harab bilar ekanman, mancha suragacha bilar ekanman, keling sizga har kuni vazifa beraman. Agarda o'zida bo'lmasa, o'qita biladigan otanchalarga imkon berish kerak. Bu haftasiga eng ko'p 2 marta. 2 marta darsdan ortiq. Hozir aytib qo'yay, uy ishlari bilan mashg'ul bo'lgan, uy bekasi bo'lgan ayollarga 2tadan ortiq madrasaga borish. Undan uyog'iga ko'p ayollar agarda ko'p qatnaydigan bo'lib qolsa, juda ham aqlli bo'lib ketishadi, hayot qiyin bo'lib qoladi hayot. Shuning uchun haftasiga 2 marta bo'lmadi deganda imkon berilsa, Qur'on o'rganib kelsa, u ayol uyidagi farzandlariga, nabiralariga o'zi bemalol dars bera oladigan darajaga yetadi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amin. Allohumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a va rizqan wasi'a va 'amalan mutaqabbala. Iloha biz sendan foydali ilm, keng rizq qabul bo'ladigan amal so'raymiz. Allohum biz sendan erta tongda dan kasallikdan, yomon qarishdan, odamlarga xoruzor bo'lishdan, kambag'allikdan panoh so'raymiz. Allohim bizlarni fazl-u karaming bilan o'zing boy etkil, o'zingdan boshqaga muhtoj etmagin. Allohim bizlarga quloqlarimizda, ko'zlarimizda, badanlarimizda ofiyat bergin. Allohim bizlarni qalblarimizga haqiqiy xolis din g'amini solgin. Allohim bizlarni amallarimizni riyodan, sum'adan saqlagin. Allohim har bir qilayotgan amallarimizni o'zingni yuzingni xohlab qilishimizni nasib qilgin. Allohim bizlarni yurtlarimizda tinch qilgin. Mana shu tinchlikdan foydalana bilishni har birimizga solgin. Allohim musulmonman deganki odamni qalbiga din g'amini solgin. Din bilan yashashni nasib qilgin. Ertalabdan turarkan kechgacha faqat dunyosini deb yashab boradigan Abduddirham, Abduddinor, dollar qo'li, so'm qo'liga aylantirib qo'ymagin. Allohim barchamizni diningga xizmat qiladigan o'zingni haqiqiy qullaringdan qilgin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.